bismillah i alaykumlohi va va rahmatullohi barakatuh alloh az vajalla umrilarga barakasini bersin har bittamiz qadamimizni to'g'ri yo'lga hidoyatga boshlasin bu dunyoda jamlagandek oxiratda ham payg'ambarlar bilan sahobalar bilan bir qilsin jannatlarda amin <laughs> bugungi birinchi mavzuyimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shijoati rasululloh sollallohu alayhi vasallam qirq yoshga chiqqanda vahiy nozil bo'ladi qirq yil rasululloh qurayshlar bilan yashab ularning urf odatlarini o'rganadi arablarning hamma arablarning qirq yil ichida ma'lumotlarini xabarlarini oladi hattoki ular yoniga borganda payg'ambar bo'lib ularni haqida hamma ma'lumotni biladi nima uchun alloh azza va jalla payg'ambarlarga vahiyni qirq yoshda nozil qiladi hamma payg'ambarlar qirq yoshda bo'lgan illo iso alayhissalom va yahyo alayhissalom deyishadi ixtilof qilib istisno ular yoshligida payg'ambar bo'lgan deyishadi bu endi boshqacha mavzu olloh haz qur'onda aytadiki shaytonir aytadik qachonki u komillikka yetib kamolga yetib qirq yoshga to'lganda deyapti erkak kishini fikri qirq yoshda pishadi erkak kishini fikri qirq yoshda mustahkam bo'ladi a e yigirma yoshdan to o'ttiz besh yoshgacha erkak kishi nodonroq bo'ladi achchig'i tezroq bo'ladi yengilroq bo'ladi hukmlarni tez qabul qiladigan bo'lib qoladi a e ayol kishini esa ayol kishiligi ayolligi o'ttiz besh yoshda komillikka yetadi mana bu joyda men bir ajoyib bir mavzuni tegib o'taman o'zimizni mavzumizdan bo'lmasa ham lekin foydasi bor ana yani qaytib oxirida o'zimiz mavzumizga qaytamiz alloh olloh az qur'onda payg'ambarlarni zikr qildi payg'ambarlarga ikkita payg'ambar bor ana yani shu payg'ambarga alloh azizi vajalla ikkita narsani berdi bittasiga muhabbatni berdi bittasiga mehrni berdi

قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني الله عز وجل موسى عليه السلام والسلام نازل قيان ده فرعون جبار ده موسى من قرق من إني أخاف من قرق من ده ويضيق صدري ولا ينطلق لساني موسى عليه السلام قرقنا ده شو بيته تل عالمي قلار إكان xijorat bo'lgandan xuddi yosh bolaga o'xshab qo'rqitsangiz gapira olmay qolgandek muso alayhissalom aytdi men qo'rqaman tilim aylanmay qoladi dedi alloh olloh aa menga farqi yo'q borasan degani yo'q qarang nima dedi deydibiz seni akang bilan quvvatlab qo'yamiz qarang olloh azvaa bir narsani olsa evaziga bir narsani beradi alloh az vaala zino eshigini yopdimi albatta nikoh eshigini ochib qo'ydi alloh az vajalla sudxo'rlik protsent riboni eshigini yopdimi evaziga savdoni eshigini ochib qo'ydi alloh aziva payg'ambarlar bilan ham va hamma odam bilan shu muomalani qiladi bir narsani oldimi evaziga beradi muso alayhissalom bilasizlar onasiz katta bo'lgan muso alayhissalom albatta muso alayhissalom firavnnin qasri katta bo'lsa ham osiyo onamiz ming musulmon bo'lsa ham ming yaxshi ayol bo'lsa ham musoga inasining muhabbatini olmaydi yani ana shunda muso alayhissalom muhabbatga zor bo'lib yurdi olloh azi a nima qildi ey muso men seni ining muhabbati mahrum qildimi evaziga nima dedi men o'zimdan senga muhabbat berib qo'yaman dedi hattoki muso alayhissalomni kim ko'rsa yaxshi ko'rib qolar edi ekan hattoki fir'avn musoni ko'rib yaxshi ko'rgandin qabul qildi qasriga agar banda allohni yaxshi ko'rsa bu oddiy narsa har bir banda ollohni yaxshi ko'radi lekin olloh sizni yaxshi ko'rsa u boshqacha narsa agar alloh azi v vajalla bir bandasini yaxshi ko'rsa toat ibodatlarga yo'llab qo'yadi masjidlarga yo'llab qo'yadi namozlarga yo'llab qo'yadi agar bir banda gunoh qilishda doim bo'lsa so'ksangiz ham ursangiz ham namozga bormasa bilingki aniqki olloh uni xor qilib qo'ygani agar alloh azza va jalla bir bandasini yo'llab qo'ysa u namoz o'qiydi Alloh uchun zikrlar qiladi qur'onlar o'qiydi sadaqalar beradi Allohdan qo'rqganidan ota onasiga mehr beradi mana shu narsani nimaga Alloh berdi chunki alloh azza va jalla uni yo'lladi. nima uchun yo'lladi chunki yaxshi ko'radi bandasini lekin Alloh azza va jalla sizni yaxshi ko'rib qolsa ishonchiz komil bo'lsin 100% faiz, 200% jannatga tushasiz sulloh sallhayhi salm hadisa ayadiki qasam hiqilib aytadi olloh o'zini habibini sevgilini taqvodorni namozxonni ollohdan qo'rqqanidan ota onasiga mehr bergan bandasini jahannamga tashlamaydi dedi qarang muso alayhissalomni muhabbatdan mahrum qildi evaziga olloh aziz va ajal o'zini muhabbatini berdi yahyo alayhissalom alloh qur'onda aytadiki ya zakariya zakra to'qsonga kirganda xotini saksonga kirganda farzandli bo'ladi tasavvur qiling to'qsonga kirgan oqsoqol sochlari oqargan beli bukilib qolgan tursa o'tir olmaydi o'tirsa tura olmaydi qo'lida kuch yo'q ana yani shu insonga olloh azza vajal farzand berganda ayting u oqsoqollar o'zi mehrga muhtoj to'g'rimi mu? ular o'zi mehriga muhtoj qanday qilib ular bolaga mehr beradi lekin olloh aziz va vajal aytdiki ey yahyo to'g'ri seni otangndi mehr ko'rmading lekin evaziga nima beraman deyapti va <tıklı> o'zimizdan <çekecek> senga poklik beramiz mehr beramiz dedi alloh olloh azi shunaqa bir siyosat ishlatadi bilan bir narsani oldimi evaziga bir narsani beradi ibrohim alayhissalom nechi yoshga ki kirguncha farzand ko'rmadi to'qsondan o'tdi yosh farzand ko'rmadi lekin ibrohim alayhissalom sabr qildi sabr qilganiga nima berdi alloh az vajallaismoil alayhiom berdso alayhisalom berd rqasia yaqub alayhisalom nevarali bo'ldi hattoki ey ibrohim sen to'qson yil farzand ko'rmading sabr qilding evaziga payg'ambarlarning saidi seni zurriyotingda muhammad bo'ladi dedi bir narsani oldimi beradi olloh bir qiyinchilik tushib qoldingizmi sabr qiling beradi iso alayhissalom tug'ilganda ko'chada fohishani bolasi deb gapirib yurishardi de. maryam onamizni maryamga ulkan tuhmatlarni aytishdi yo'lda ketayotsa iso maryamni ke maryam, e, fohishani bolasi deb baladizno deb tuhmat qilishardi lekin alloh a nima deyapti de, ey yahudiylar senlar isoni onasini fohisha desang men qur'onda va uni onasi rostgo'y deyman dedi ey yahudiylar senlar maryam maryamni isnot qilasan tuhmat qilasan badnom qilasan yomonatga chiqarasanmi men qur'onda qur'onda bitta surani maryam deb nomlayman dedi hattoki hadisdamaan rasululloh alayhi vasallam minar ai vaalerkaklardin ko'p odamlar komil bo'ldi lekin ayollardan illa arba to'rtta ayol komil bo'ldi ular birinchi o'rinda maryam onamiz turadi ey yahudiylar senlar maryamni badnom qilishding men nima dedim qur'onda u maryam o'zini farjini pok sakladi maryamni butun dunyodagi ayollarni tark etib xos maryamni tanladi olloh ya'ni alloh bu siyosatni har bir odam bilan ishlatadi bir narsani oldimi evaziga beradi bir ayol ajrashdi mahzum bo'ldi olloh nima deyapti sen xafa bo'lma bolalar seniki bo'ladi deyapti bir ayolni eri o'lib qoldi olloh aytyaptii sen mahzun bo'lma eringdan o'lgandan so'ng mulki uyi mol dunyosi bo'lishadi senga ham nasiba qoladi deyapti bir kishi ko'zini yo'qotdi olloh nima deyapti agar sabr qilsa avatt bil janna ikkita ko'zini o'rniga men jannat beraman deyapti bir kishi uchta qizli bo'ldi qizlar ajrashib keldi qiyinchilik qildi lekin sabr qildi ular islom o'rgatdimi olloh jannat beraman deyapti senga ya'ni alloh az vaja bu siyosatni ha evaz ilohiy evaz ilohiy zamena barter har bir odamlar ishlatadi biz ham shu siyosatni o'zimizni oramizda qo'llashimiz kerak lekin bizda u siyosat emas bizda jamiyatdan biz, qo'rqish siyosat bor nega chunki bizni jamiyatimiz haqiqatdan qo'pol haqiqatdan adashgan buzilgan jamiyat bilan muomala qilish qiyin haqiqatdan qiyin hozir tasavvur qiling men bir firqa bor deylik shu firqalar musulmon bo'lib turib shu firqalar adashgan firqada ertasi menga meni adresimga mingta kritika kelishni boshlaydi lekin tasavvur qiling rasululloh sollallohu alayhi vasallam butlarga sig'ingan qamiga borib ularni islomga chaqirdi bu haqiqatdan shijoatning eng oliy darajasi bizda jamiyatdan odamlardan qo'rqish degan narsa bor nimaga chunki biz jamiyatimiz qo'pol odamlar g'iybatchilar yaxshilik bilmaydigan birinchi bo'lib yomon gumon qiladigan jamiyatlik uchun biz jamiyatdan qo'rqamiz shuning uchun biz odamlarimiz ko'chada yurganda taqvodor esli qori muloyim sabrli uyga kirganda shaytondan farqi qolmay qoladi nimaga chunki bizda olloh aziva ko'rib turibdi olloh az nazorat qilib turibdi degan narsadan odamlar ko'rib turibdi odamlar gapiradi odamlar uyat qiladi degan narsadan ko'proq qo'rqamiz bir misol bir bola uylandi uylangandan so'ng ko'chaga xotini chiqmoqchi bo'lsa xotini ya ozgina yasanib olgan bo'lsa nima deydi o'chir yasanganingni odamlar ko'rsa nima deydi deydi bir kishi qizi bilan bir joyga ketmoqchi bo'lsa qizi shim kiyib olsa, olsa ey qizim uzrroq kiygin qo'ni qo'shnilar ko'rsa nima deydi deydi ana shu nima deydi degan narsa bizni biza xonalarda yolg'izlikni internetlarni yaxshi ko'raigan qilib qo'ygan chunki bizi har bittamizning g'amimiz maqsadimiz har bittamizni zabotamiz nima bo'lib qoldi odamlar nima deydi degan narsa bo'lib qoldi oddiy masalan bolalarda sigaret chekadigan bolalarda shu haromdan mubtalo bo'lgan bolalar qanaqa fikrda yuradi sigaret cheksang chekvur lekin otangni oldida chekma deydi otasi tualetga kiradida bolasi kidasa sigaret chekdi ha xursand bo'ladi rahmat o'g'lim og'zimni chekmapti meni hurmat qildi deydi ye sizni hurmatingiz sizni niyatigiz hurmatmi agar sizni niyatingiz o'zingizni hurmatingiz bo'lsa siz egoistsiz unda siz o'zingizni o'ylaysiz ekan siz farzandingizi taqvosini o'ylamaysizmi oxiratda javob berishni o'ylamaysizmi farzandingiz sog'ligini o'ylamaysizmi siz ayting o'g'lim olloh rozi bo'lsin rahmat bizni hurmat qilar ekansiz lekin siz ollohdan taqvo qilmasangiz hurmat qilish foydasi yo'q o'g'lim ollohdan qo'rqing bu sog'ligizga ziyon shuni yetkazish kerak mana shu jamiyatdan qo'rqishlik endi tasavvur qiling rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu jamiyat bilan to'qnashdi tasavvur qiling rasululloh ko'chada rostgo'y bo'lgandek uyda ham rostgo'y bo'ldi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'chada amin omonatga vafodor надежный bo'lgandek uyda ham xuddi shu sifatbian ega bo'ldi rasululloh ko'chada kichikpeyil kechirimli sabrli o'ch olmaydigan bo'ldimi uyda ham xuddi shu sifatni shu siyosatni qo'llardi ayollari bilan farzandlari bilan yaqinlari bilan tasavvur qiling abu jahl abu lahab Walid ibn Mughira, umay ibn xolaf kurashnan kattalari rasululloh haqida bitta yomon informatsiya bilganida jim qolarmidi ular bilishadi Rasulullohni rostgo'yligini bilishardi rostulloh bironta bir yolg'on gapirmaganini bilishadi rostulloh zino qilmaganini bilishadi aroq ichmaganini bilishadi va'da berib turib xilof qilmaganini bilishardi shuning uchun raslloka sut saqlar to'g'ri rasullohni kazzob deyishdi lekin kazzob degani bilan nimani kazzob deyishdi ular dinni kazzob deyishdi lekin rasululloh salllohu alayhi vasallam qirq yoshgacha bironta yomon sifatga ega bo'lmagan va bu, u haqida biron kitob kelmagan undan chiqdi hattoki abu jahl aytadiki bir odam so'raganda men muhammadni haqiqatdan payg'ambar ekanligini bilaman deydi abu jahl aytadi unda nimaga qabul qilmaysan degan aytadiki men meni urug'im bilan muhammadning urug'i ota bobolari biz doim musobaqa qilib kelganmiz ular hojilarga suv berdi biz ham berdik teng bo'ldik ular kelgan hojilarga ziyoratchilarga ovqatlar berdi biz ham taomlantirdik teng bo'ldik ular keyin kavbaga parda ilishdi biz ham parda qildik kavbaga teng bo'ldik lekin ular oxirida chiqib bizdan payg'ambar bor dedi biz payg'ambarni qayerdan topamiz dedi ana shu sababdan men uni yo'q qilaman dedi undan chiqdi gapni xulosasi haqiqiy shijoat haqiqiy смелость храбрость u nima ko'chada qanchalik toza bo'lsangiz uyda ham shunchalik toza bo'lishingiz kerak lekin ko'chada sabrli assalomu alaykum haligi esli taqvodor bo'lib turib uyga borib xotinni urib kelib turib men shijoatliman demang ko'chada katta gapirib uyga borib maydalanishib kelib men shijotliman demang siz sigaretni nosni kalyanni tashlay olmasangiz men smелliyman demang sсмелый odam qachon shijotli kim haqiqiy shijoatli odamlarni qancday toza bo'lsangiz uydan shunchalik toza bo'lishingiz kerak haqiqiy shijoat nima qachonki boshqa odamlarning mas'uliyatini boshqa odamnir g'amini o'zinizga olsangiz tasavvur qiling bir yerda pajar bo'ldi hamma odam qochadi o'zini o'ylab lekin bir odam o'zini o'ylamasdan boshqa odamni o'ylasa nima deymiz geroy ekan deymiz qahramon ekan deymiz smel ekan deymiz kunlardan bir kuni rasululloh sollallohu alayhi vasallam sohobiylariga xavotir qilib uydan chiqadida vaqt yo'qligidan shoshilib egarsiz otni minadi sochini ushlab yup chopib boradi borgandan keyin sohobiylarni topib sohobiylarni ko'rgandan keyin alhamdulillah deb xotirjam bo'ladi bir sohobiy aytadiki kunlardan bir kuni madinada qattiq dosh chiqdi hammamiz qo'rqib ketdik shu dosh tomon ila yurdik borsak birinchi borganlardan rasululloh bo'libdi bizni rosululloh ko'rib hozir la turo xavotir qilmanglar hammasi yaxshi deb bizni tinchlantirdi mana shu shijoat boshqalarni g'amini o'zi bo'ynigizga olsangiz haqiqiy shijoat qachonki o'ziga kerak narsani birovga bersangiz kunlardan bir kuni ajoyib qilsa bu qissada ahli suffa degan odamlar bo'lgan ahli suffalar kim rasululloh davrida ahli suffalar bo'lgan ular madinali emas местный emas ular tashqaridan kelib islomni qabul qilib o'sha yerda qolib ketgan chiqib ketsa qavbni o'ldirib qo'yishi mumkin musulmonlik uchun shuning uchun majburligidan madinada qolib shu joyda yashaydi ular yashagan bilan ular tilamchi bo'lmagan tekinxo'r bo'lmagan ba'zilarga o'xshab ular eytaman chiqib o'tin terishardi o'tin terib sotib shu o'tindan ham ichardi ham yeyishardi ham kiyinishardi va eng qizig'i ham sadaqa qilishardi ularni adadlari yuztaga yaqin bo'lardi bir kuni abu hurari aytadiki masjiddan chiqdim qornim och edi masjid chekkasiga o'tirdim bir odamga savol bermoqchi bo'ldim uning maqsadi bir odamni tilanish bo'lmagan u sahobiylar birovdan tilanish birovga oqini ko'rsatishi noi ko'rsatishdan ular oliy bo'lgan ular aziz bo'lgan abu bakrga e savol berdim hattoki savolimni javob beromasayu yur senga uyda javob beraman deb uyga olib borsayu uyga olib bogandan keyin choy qo'yadi non qo'yadi ana shundan qornimni to'g'izib olaman dedi abu bakrga e savol bersam abu bakr javob e berdi ketib qoldi undan keyin umar o'tib qoldi umarga shu savolni berdim umar ham javob berdi uyga taklif qilmadi ketib qoldi shundan so'ng abul qosim rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'tib qoldi rasululloh ko'rib ya abul hir aju abu hurayra qornin ochdimi dedi ha dedim yur deb dedi, men uyga yetaladi uyga yetakladi uyga borgandan keyin rasulullohni uyida parda turardi ayollar kirib ketardi orqaga kirsak uyda bir qadah deb qo'yadi endi ikki litrcha sut bor ekan bir odam tashlab ketibdi shunda sutni ko'rib abu hurayra ahli suffani chaqir dedi ya rasululloh nima deganiz dedim yuzta odam chaqiram ikki litr sutga dedi chaqir dedi yo rasululloh mожет o'zimiz ichib qolamiz o'zimiz qornimizni to'g'izib olaylik dedi chaqir dedim deb abu huraraga buyurdi abu hurayra borib ahli sufani yuztaga yaqin odam chaqirdi ikki litr sut deb qarang ali suffa keldi uyni atrofi to'ldi olib ularga suv quyib be, ber dedi abu hurara har bittasiga sut berdim har bittasi ichdi har bittasini qorni toyib ketdi ketgandan so'ng ikkovimiza qoldik abu hurara dedi ha dedim shunda rasululloh ivasallam sutni ich dedi abu Hurayr. abu a yo rasululloh siz iching dedi yo'q sen ichasan dedi qaran rasululloh rasululloh o'zi qorni ochib turibdi abu xurara ichdi ichgandan keyin rasululloh yana qo'yib turib ich dedim yo rasululloh yo ich iç, dedim ichdi ikkita ichdi ich bo'lgandan keyin rasululloh endi siz iching desam yo'q sen ichasan deb uchinchi martalab berdi rasululloh desam ichasan dedi, ya, desem, dedi. abu xurai ichdi to'rtinchisini rasululloh quyib berdi kelganda yo ya rasululloh alloh qasam bo'kib qoldim joy qolmadi yo rasululloh dedi shunda tabassum qilib qadahni oldio'tirdi vaamah bismilloh dedi fasharibal bizdan oshganni ichdi mana shu shijoat mana shu haqiqiy смелость o'zizga kerak bo'lgan narsani boshqa taqdim etishingiz uhud jangida bilasizlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'lib qoldi degan yolg'on xabar tarqalganda de, sohobiylarni ba'zilari ketiborad uyga bo'ldi kerak emas deb ba'zilar shunday o'tirib oladi yerga bo'ldi jang qilmaymiz deydi ba'zilar toqqa chiqib oladi quqqanidan bashar men sohibiy bo'lsam odam shunda anas ibn molik aytadiki biz uhud jangida qo'rqqanimizdan rostlohni orqasiga bekinardik deydi rostloh himoya qilardi ularni ya'ni haqiqiy shijoat nima haqiqiy shijoat degan otni miymolb ko'chaga chiqib olib qilich tushrib olib sen kofilsan sen johilsan men jannatman sen jahannamsan sen ilmsizsan sen bidyatchan deyishlik emas haqiqiy shijoat qachonki ha, boshqa odamlarni siz himoya qilsangiz boshqa odamlarni siz qutqarsangiz mana shu haqiqiy shijoat bo'ladi